Barchaga ma'lumki, marhum Qobiljonning o'ldirilishi jamiyatda katta norozilik va og'riqli muhokamaga sabab bo'ldi. Ushbu voqea yuzasidan Gold ham o'z fikrini ochiq bayon qildi. Bir неблагодарный коза ебаный o'ldiribdi. Barcha musofir vatandoshlarimizga sabr toqatga chaqirdi va imkon bo'lsa, vatanga qaytishni tavsiya qildi. Yaxshimisizlar? Sizlarga ertalabdan aloqaga chiqolman va jahlim chiqibdi. Barcha musulmonlarni jahli chiqdi bu narsani ko'rib. 10 yoshlimi, 12 yoshli bolani o'ldirishdi. Qayerdanligini so'rashyapti va dinini so'rashyapti va o'ldirishyapti bo'yniga pichoq urib. Shuningdek, Odilxon Kamolov ham bu fojiaga befarq bo'lmadi. Mana shu videodan keyin balki qamalarman, o'rtoqlar. Lekin to'g'risini aytish kerak. Bitta yosh bolachani dinini so'rayapti-da, millatini so'rayapti-da, просто o'ldirib yuborishdi. Dahshat. Bundan tashqari, Hayfman nomli Instagram foydalanuvchisi Qobiljonning onasi uchun umra safarini hadya qilishni e'lon qildi. Umra jamiyati kompaniyasi bilan birgalikda Nilufar opamizni o'zlari xohlagan kun Allohni baytiga farzandlari va erlarini haqlariga duo qilishlari uchun jo'natishga qaror qildik. Tojiklar va o'zbeklar aslida ikki xil tilda gapiradigan bir millat. Qadrli do'stlar, videoni tomosha qiling va albatta o'z izohingizni kommentariy yozib qoldirishni aslo unutmang. Nima demoqchiman? Mana Rossiyada, boshqa davlatda ishlab yurgan musulmon yurtdoshlarimiz bor, boshqa bor. Chechenlar, Dagestonlar qanaqa birlashadi? Qanaqa bir-birini bitta chechenga yo Dagestonga gapirib qo'yadigan bo'lsa, qanaqa yig'ilib ketishadi? Ko'zini pirillatmasdan. Bir неблагодарный коза ебаный o'ldiribdi. Uni barcha musulmonlarni jahliga chiqdi bu narsa. Men o'z fikrimni bildirib ketaman. Agar noto'g'ri gapirsam, kechirasizlar. O'zga yurtga yurganlar, yaqinlarimiz, barcha СНГ dagilar, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston, hamma barcha musulmonlar do'st bir-biriga. Biza bilganimiz shuncha. Biza bilmaganimiz, videoga chiqmaganlar qancha deb hisoblaysizlar bu narsani? O'zga yurtga mana bunday xor bo'lib yashagandan ko'ra hamma o'z yurtiga qaytgani yaxshi deb hisoblayman. Odam boshqa shoh bo'lib yashar boshqa yurtga. O'z yurtiga lekin gado bo'lib yashasa ham farzandlarining yoniga, ota-onasining yoniga yashagani boshqacha deb hisoblayman. Odam o'ziga bo'lgan narsani aytib bergisi keladi. Men o'zimga bo'lgan narsani menga mana musofirda bo'lganman. Boshimga qiyinchilik kelgan. Sizlar bo'lmasanglar, farzandlaringiz, siz uzoqqa bo'lsangiz, farzandlaringiz ko'ziga ishonch qochadi. Qandaydir o'ziga bo'lgan ishonch qochadi. Yo akam bordir, yo otam bordir, ularga qarab turayotgan deb hisoblasiz. Lekin sizni otangiz ham, sizni akangizni 20 tangiz ham ota bo'lib bera olmaydi farzandlariga. Farzandni ko'ziga ishonch qochadi. Qizlaringizni, o'g'illaringizni. To'g'ri, o'zga yurtga ishlayapman, musofirga ishlayapman. Ota-onamga nimadir qilib beray, farzandlarim hech kimdan kam bo'lmasin deb ishlayapsizlar. Lekin inson bir soatdan keyin nima bo'lishini bilmaydi. Odam yillar davomiga nimadir qilaman deb niyat qiladi, to'g'ri. Lekin bir soatdan keyin nima bo'lishini Alloh biladi. Odam o'z yurtiga, ota-onasining yoniga, farzandlarining yoniga, ahli ayolini yoniga bo'lib yashagani yaxshi. Rizq Allohdan. Mayli, ja bo'lmasa arava tortsin, ja bo'lmasa taksilik qilsin. Mana shuncha odam o'z yurtiga ishlab, oilasini boqib, o'z yurtiga yurgani yaxshi. O'zga yurtga yurgan vaqti ota-onasiga kasal bo'lib qolyapti, farzandiga nima bo'lib qolyapti? Inson o'zini o'zga yurtga qiynayapti deb o'ylayman. Man o'zimga bo'lgan narsa, o'zimga bo'lgan narsa, menga ham bo'lgan, o'z boshqa yurtda yurganman. O'zimizga yurgandan ham ko'ra zo'r yurganman. Lekin hamma o'z yurtiga bo'lgani, o'z yurtiga yurgani yaxshi deb hisoblayman. Man qamalishimni bilib turib, kelib qaytib keldim. Mayli, shu narsani bitirib olay, qiyinchilikni o'tkazib olsam ham bitirib olay. Lekin o'z yurtimga yuraman. O'z farz menga ishongan xalqimning yoniga, farzandlarimni, ota-onamning yoniga bo'laman deb qaytib kelib, boshimga mana shunaqa narsalar ko'rib, mana o'z yurtimga bemalol yuribman. Shuning uchun musofirga yurganlarni aytaman. Gapim noto'g'ri bo'lsa, kechiringlar. Lekin mana bunaqa qiynalgan, mana bunaqa narsalarni ko'rgandan ko'ra hamma o'z yurtiga, xalqi, oilasining yoniga bo'lgani yaxshiroq deb o'ylayman, musofirdagilar. Man gapim shu, barcha musulmonlar jahliga chiqdi bu narsani ko'rgan narsa. Bizani qo'limizdan nima keladi? Mana shunaqa narsa gapirib, bir musofirdagilar, bizani yaqinlarimizga bir ozroqgina fikr bildirib qo'ymoqchi bo'lamiz. Mani fikrim shu. O'z yurtga odam xalqining yoniga, o'z ishongan do'stlarining yoniga qaytgani yaxshi deb hisoblayman. Мужики, rahmat, sog' bo'linglar. Tojikiston, O'zbekiston nomidan ta'ziyamizni qabul qiling. Bu voqea biz uchun ham juda ham dahshatli bo'ldi. Sababi bu oilani tarixi haqida eshitganimdan keyin yuragim parchalanib ketdi. Yaqinda Nilufar opamiz erlarini vafot etganlaridan so'ng bolalarini Rossiyaga olib kelib, shu yoqda musofirchilikda halol mehnat bilan farzandlarini ulg'ayishiga sharoit qilib berayotgandilar. Aynan Qobiljon o'lgan maktabda farrosh bo'lib ishlardilar. Ozgina vaqt o'tib, erlaridan so'ng farzandlarini ham qabrgacha kuzatib qo'yyaptilar. Aynan shu voqeani eshitib, biz Umra jamiyati kompaniyasi bilan birgalikda Nilufar opamizni o'zlari xohlagan kun Allohni baytiga farzandlari va erlarini haqlariga duo qilishlari uchun jo'natishga qaror qildik. Tojiklar va o'zbeklar aslida ikki xil tilda gapiradigan bir millat. Biz har doim birgamiz. Tojikiston, yana bir marotaba ta'ziyamizni qabul qiling.